Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshi bilasiz, 2020-yili avtomobil bozori turli xil yangi avtoulovlar bilan to'lib toshdi. Boisi har yili yirik kompaniyalar o'zaro sog'lom raqobat qilgan holda tobora yangi texnologik mashinalar yaratishga intilishmoqda. Va shu tariqa xaridorlarga ulkan tanlash imkonini havola etmoqda. Sobiq ittifoq davrida tanlov unchalik ham katta bo'lmagan, ammo ishlab chiqariladigan kam sonli avtoulovlardan ham har kim o'zi uchun munosib variant topa olgan. Va mana shunday avtomobillardan biri bu Volga mashinasi bo'lgan. Mazkur avtoulov har qanday sobiq ittifoq fuqarosining faxri sanalgan va uning egasiga o'zgacha yangi hissiyotlar ulashib turgan. Yaqin vaqtlar ichida barchamiz yaxshi bilgan ushbu Volga mashinasi tarixning bir bo'lagiga aylanadi. Ushbu avtomobilning tarixi uzoq 1956-yilda boshlangan va mana deyarli yarim asr davomida Volga mashinasi har qanday sobiq ittifoq hamda keyinchalik Rossiya fuqarosining orzusi sanalgan. Biroq hozirda xuddi Chayka, Moskvich yoki Zilga o'xshab ushbu afsonaviy sovet avtomobili faqatgina tarix zarvaraqlarida qolishga juda ham yaqin turibdi. Ammo ushbu avtomobilning ashaddiy muxlislari hozirgacha takomillashtirish usuli orqali mustaqil tarzda sevimli Volga mashinasini qaytadan jonlantirishga harakat qilishmoqda. Va biz bugun mana shunday avtomobillarning bir nechtasini sizlarga shunchaki namoyish etib bermasak bo'lmaydi. Demak, bugungi dastur orqali Volgani qayta jonlantirish bo'yicha amalga oshirilgan eng noyob va qimmat bo'lgan loyihalarni e'tiboringizga havola etamiz. Söz kurki maqol, yigit kurki soqol. Sog'savdo.ru internet magazini o'z xaridorlarga bepul maskalarni taqdim qiladi. Soqolingiz, sochingiz chiqmagan bo'lsa, minoksil vositasini 2 kuni 0 foydalaning, qalin bo'lib chiqmaydigan bo'lsa, pulingizni 100% qaytarib oling. Bir oy ichida olmasangiz, bir oy ichida sevinmasangiz, pulingizni 100% qaytarib olasiz. Sog'savdo.ru internet magazinida bo'yishtiradigan, simirtiradigan, ozdiradigan, press chiqaradigan, erkaklarda tushib turuvchi urologik muammolar bo'ladigan bo'lsa, hammasiga yechim bor. GAZ-21 Mercedes. So'nggi yillarda mamlakatning ichki hududida klassik sovet avtomobil replikalarining zamonaviy shassilar bazasi asosida yaratish juda ham mashhur bo'lib ketdi. Buning uchun aksariyat hollarda GAZ-21 Volga avtomashinasi tanlab olindi. Mazkur loyiha GAZ-21 Volga mashinasini Mercedes-Benz rusumli avtomashina bazasiga o'rnatishni o'zida mujassam etgan edi. Va bundan quyidagi mahsulot hosil bo'ldi. Aynan ushbu Volga bundan bir necha yillar oldin yaratilgan edi. Mazkur replikani mantiqiy yakunga olib borish uchun bir dona Mercedes-Benz V211, E500 hamda 3 dona GAZ-21 avtomashinalari kerak bo'ldi. Avvaliga ustalar Mercedes-Benz'ni qismlarga ajratib olishdi. Mashinadan faqatgina uning shassisi bilan dvigateli qoldi xolos. Shundan so'ng tunerlar Volga avtomobilining ortiqcha qismlarini olib tashlashdi. Yaratuvchilar asosan ushbu gibrid avtomobil loyihasining oldi va orqa eshiklari ustida izlanish olib borishdi. Avtomobilning old panjarasi, shuningdek bamper hamda oynalari salon konstruktorlari chizmalari asosida noldan tayyorlab chiqildi. Va aynan ushbu izlanishlar tufayli uning yaratuvchilari avtomobil tom qismini deyarli original ko'rinishda saqlab qolishga muvaffaq bo'lishdi. Shu bois yakunda hosil bo'lgan mashina xuddi haqiqiysidek taassurot qoldirdi. Bevosita uning saloniga keladigan bo'lsak, u holda bu yerda sovet klassikasidan deyarli hech nima qolmaganligini alohida e'tirof etishimiz lozim. Chunki uning ichki qismi to'lig'icha Mercedes-Benz mashinasini eslatib yuboradi. Ruldan tortib to orqa o'rindiqlargacha Germaniya mahsuloti sanaladi. Ichki hajmi 5 litr hamda quvvati 306 ot kuchiga ega bo'lgan V8 dvigateli shubhasiz avvallari Volgada bo'lgan dvigateldan ko'ra uning egasini ko'proq xursand etadi. Shunday qilib o'ziga xos nemischa Volga hosil bo'ldi. GAZ-31 Ford Mustang. Volga avtomobili dastlab aynan Ford rusumidan chizib olinganligini deyarli barchamiz yaxshi bilamiz.
Biroq ushbu avtomobil sohibi Forsaj filmida bo'lgani kabi haqiqiy Mustang yaratishga qaror qildi. Uning sohibi aytgan gaplarga qaraganda, unga 1967-yilda ishlab chiqarilgan Ford Mustang avtomobili yaratish fikri hech qachon tinchlik bermagan ekan. Bu g'oyaning asosiy xom ashyosi sifatida Volga 31 105 rusumi tanlab olindi. Boisi uning g'ildiragi deyarli to'lig'icha unga mos kelardi. Biroq uning motori hamda barcha qismlari to'lig'icha o'zgartirib chiqildi. Ushbu g'oya muallifining rejalariga ichki hajmi 4 litr hamda quvvati 300 ot kuchiga ega bo'lgan V8 dvigateli, avtomatik uzatma qutisi, orqa podvestka hamda 1995-yilda ishlab chiqarilgan Ford Mustang reduktorini qo'yish kiritilgandi. Ushbu avtomobilning kuzovi plastik hamda shishadan yasalgan. Uning shakli esa haqiqiy Mustangdan olingan. Bevosita kuzovning o'zi juda mustahkam bo'lib chiqdi. Ayni paytda ushbu avtomobil qurilish bosqichida turibdi. Tabiiyki, uning yakuniy ko'rinishi barchani birdek qiziqtirib qo'ydi. GAZ-20 motor kabriolet. Bugungi kunda kabriolet avtomobilini xarid qilish unchalik ham qiyin ish hisoblanmaydi. Agar cho'ntagingizda shunga mos ravishda pul bo'lsa, albatta. Biroq agarda tomsiz avtomobil olishga qurbingiz yetmagan taqdirda ham bemalol boridan bir narsa yaratish naqliga amal qilish mumkin bo'ladi. Navbatdagi loyiha mualliflari aynan shu yo'ldan borishdi. Ular 1973-yilda ishlab chiqarilgan zanglab ketgan eski GAZ-20 motor avtomobilini xarid qilib, undan shunchaki fantastik mashina yaratishga muvaffaq bo'lishdi. Ularning birinchi qilgan ishlari bu uning tom qismidan xalos bo'lish bo'ldi. Mazkur muammoni payvandlash ishi orqali hal etishga erishildi. So'ng uning orqa eshiklarini qaytadan ishlov berildi. G'oya mualliflari orqa eshiklar teskari tomonga qarab ochilishi kerak degan to'xtamga kelishdi. Kabrioletni to'q qora rangga bo'yab chiqishdi. Mashina butkul motamsaro ko'rinmasligi uchun kuzov chetlariga aerografik tasvir tushirildi. Ushbu antiqa g'oyaning mualliflari avvalo avtomobilning eksteryeriga bor e'tiborlarini qaratishdi. Uning ichki qismini prinsipga asosan o'zgarishsiz qoldirishdi. Shu tariqa yana bir gibrid Volga kabriolet mashinasi dunyoga. GAZ-21 elektro Volga. Volga GAZ-21 avtomobilini elektromobilga aylantirishga uning muallifi dastlab unchalik ham shoshilmadi. Biroq kuzov bilan kuymalanish jarayonida uning miyasida to'satdan ekologik tomondan toza avtomobil yaratish g'oyasi paydo bo'ldi. Bugungi kunga kelib GAZ-21 Volga zamirida yaratilgan ushbu elektromobil transport vositasi sifatida sertifikatdan muvaffaqiyatli o'tkazildi. Ehtimol aynan ushbu avtomobil Ukraina hududida yaratilgan dastlabki qo'lbola elektromobilga aylanar. Asosiy energiya manbai sifatida ushbu avtomobilga 29 litiyanli tortishish batareykalar o'rnatildi. Ular mos ravishda avtomobilning old kapot osti hamda bagajga joylashtirildi. Unchalik ham katta bo'lmagan vazn hamda nisbatan past narx mazkur Xitoy akkumulyatorlarini tanlash uchun zamin yaratdi. Uning shahar sharoitida o'rtacha tezlik soatiga 50 km tashkil qilganida zaxira quvvati taxminan 85 km yetishi mumkinligi aniqlandi. Ustiga ustak 85 km masofadan so'ng batareyada deyarli 30% quvvat saqlanib qoldi. Mazkur loyiha muallifining avtomobil klassik ko'rinishini saqlab qolishga bo'lgan intilishi bilan ham alohida o'ziga jalb qildi. Ushbu g'oyani amalga tatbiq etish uchun taxminan $25,000 mablag' ketgan bo'lishiga qaramasdan, loyihaning o'z xarajatini to'liq qoplaganligi haqida gapirish hali biroz erta ekanligi oydinlashdi. Buning o'rniga uni to'liq qayta ta'mirdan chiqarish hozirgidan ko'ra ancha arzonga tushishi mumkin edi. Volga Dodge Charger. Qarshingizda yana bir tajovuzkor Volga avtomobili. Mazkur loyiha ostidagi aksariyat ishlar asosan kuzov bilan olib borildi. Avvalo uning tom qismi kesib olindi, ya'ni u 7 sm-ga pasaytirildi. O'z navbatida eshiklar kengaytirildi. Avtomobilning orqa qismi to'lig'icha qaytadan tiklab chiqildi.
Olib borilgan barcha ishlardan so'ng navbat avtomobilni to'liq bo'yab chiqish bo'ldi va mana Volgadan yasalgan Dodge avtomobili tayyor. Gaz 20 SL. Qo'lbola qilib to'liq qayta ishlangan ushbu avtomobil bir vaqtning o'zida o'tgan asrning 40-yillarida ishlab chiqarilgan Победа hamda Bugatti Galibier konseptiga juda ham o'xshab ketadi. Ushbu superkarga donor vazifasini esa o'z navbatida Yapon avtomobillari bajarib berishdi. Boisi u Toyota hamda Mazda avtomobillari asosida yaratildi. Uning asosiy o'zagi sifatida 2000-yilda ishlab chiqarilgan Yaponiyaning Toyota Mark 2 avtomobili olindi. Bevosita uning markaziy qismi esa Mazda RX8 avtomobili asosida yaratildi. Metaldan iborat uning barcha qismlari to'liq qo'lda ishlandi, ya'ni orqa bagajning ustki qismi, qanotlar hamda kapoti. Aynan uning uyg'unlashtirilgan xususiyati tufayli avtomobilning orqa qismida ikkita yo'lovchi o'rindig'i paydo bo'ldi. Mazkur avtomobil mualliflarining ta'kidlashlaricha, ushbu avtomobil kundalik xarajatlanish bilan birga dam olish kunlari foydalaniladigan lyuks kar o'rnida ham bemalol ishlatilishi mumkin ekan. Kapot ostida hajmi 2,5 litrli 200 ot kuchiga ega dvigatel joylashtirildi. Qolaversa uning saloniga ham munosib tarzda ishlov berildi. Toza charm, elektropaket havo ionizator hamda DVD player. Ushbu avtomobil muallifi uni $55,000 evaziga sotib yuborishga tayyor. Mazkur narx avtomobilning eksklyuzivligi hamda uning bajaradigan vazifasiga ko'ra unchalik ham baland tuyulmasligi mumkin. Bunday Volga avtomobilini xarid qilgan insonga shunchaki havas qilsa arziydi.